Zo'r videolar sizlar uchun. Davom etamiz. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Ilhomboy og'amizni tavallud ayyomlari, shukrona kunlari bilan Shodiyor Bozorboyev ijodiy jamoamiz bilan qutlab muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Turibman qaddim kelib, Turib ahvolisini, Yuribman davrim surib, Dadamni soyasida. Ravon yo'llarim, go'zalim, go'zallarim, Ko'kka yetar qo'llarim, Dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zar bo'lmadim, Yoshlarimni so'ymadim, Dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zar bo'lmadim, Yoshlarimni so'ymadim, Dadamni soyasida. Dadamni soyasida, Dadamni soyasida, Yoshlarimni so'ymadim, Dadamni soyasida. Otamni soyasida, otamni soyasida, Yoshlarimni so'ymadim, Dadamni soyasida. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, Onam mening jannatim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, Onam mening jannatim, dadamni soyasida. Yonimdasiz onajon, baxtiyorman men ravon, Ko'ksim tog' boshim ravon, dadamni soyasida. Yonimdasiz onajon, baxtiyorman men ravon, Ko'ksim tog' boshim ravon, dadamni soyasida. Topganlarim to'y bo'ldi, so'yganlarim qo'y bo'ldi. Topganlarim to'y bo'ldi, so'yganlarim qo'y bo'ldi. Uylarim nurga to'ldi, dadamni soyasida. Shu ko'nglim nurga to'ldi, dadamni soyasida. Uylarim nurga to'ldi, dadamni soyasida. Shu ko'nglim nurga to'ldi, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, Yashadim hech so'ymadim, dadamni soyasida. Otamni soyasida, otamni soyasida, Yashadim hech so'ymadim, dadamni soyasida. Assalomu alaykum, aziz qarindoshlar, do'styorlar. Bugun Ilhomjon og'amizni tavallud ayyomlari ekan, Oybiyi akamiz, qolaversa Ilhomboy og'amizni tabriklash uchun farzandlar nomidan qutlab keldik. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Padari buzrukvorimizni umrlari uzoq bo'lsin. Iloyim mudomo shu xonadoningizga quyosh chiqami, yog'ish yog'ami, qor yog'ami, do'styorlar davrasida yaxshi kunlar bilan Shodiyor Bozorboyev ijodiy jamoamiz bilan qutlab kelib o'tirish nasib etsin. Tabriklaymiz. Ilhom og'a, umringiz uzoq bo'lsin. Quvondingizmi? Yaxshi kunlarina ovqat usti bilan keldik. Jo'ralar, do'styorlar kelib turibdilar qutlab. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Aybi onajonimizni yuzlanamiz. Umr yo'ldosh uchun yaxshi niyatlar, tabriklar bor. Albatta o'zingizdan eshitamiz. Bizlarni taklif etgan farzandingiz, o'g'lingiz turibdilar. Galillar boshchilik, farzandlar, oqtiqlar nomidan tabriklab keldik. Shular davrasida yaxshi niyatlar turmush o'rtog'ingiz uchun bildirsangiz, albatta eshitamiz. Marhamat. Tabriklayman, Ilhom. Tug'ilgan bilan iloyim balamiz baxt bilan sog' salomat yurgaysiz. Hamisha sog' yurgaysiz. Tabriklaymiz. Og'amni yuzlanaman. Shodiyor aka akamizni shukrona kunlari bo'ladi. Tabriklab kelasiz deb taklif etdilar. Albatta yaxshi niyatlarni olamiz. Marhamat. Aka uzoq umr, baxt, saodat, Shopon bilan birga qaringlar, hamma o'ynab kulib, yuzashanizga kelganda mehnat bo'lish nasib etgay. Tabriklaymiz. Ko'p yoshlarda ko'ring. Oilamizni baxtini ham sog' bo'ling. Hamma shunday deb bosh bo'lib bering. Ko'p yoshlar tilaymiz. Salomat pullar aytganingiz kelsin. Jo'ralar davrasida har doim yaxshi kunlar bilan qutlab kelish nasib etsin. Do'stlardan tabriklarini eshitamiz. Bir juft sho'ka qo'shgan bo'ladi, o'ynaymiz axir shu yerda. Ya dalandami? Dalanda o'ynaymiz. Og'alarimiz yana kamerachini tashlab ketamiz. Yaxshi niyatlari bildirib, tabriklar bo'lsa, albatta eshitaveramiz. Dalanda aptlarim uchun sho'x-sho'x qo'shiqlarni biz ijro qilaveramiz. Kamerachi ukamiz sizlarniki. 50 gram bo'lam, 100 gram bo'lami, bemalol so'z deyaverasizlar, xudo xolasa. Qolaversa, og'am biladina, YouTube'ga chiqib turibmiz, 5 to'ylari berib, yosh to'ylari berib, Yurib layk bosib turibmisiz? Qarindoshlarkina borib turibmiz. Yaxshi kunlar bilan tabriklab. Ukangiz kimdan? Ina nasib etsa, xudo xolasa, Ilhom kiram geldik. Tabriklaringiz bo'lsa, albatta eshitib, xudo xolasa tez kunda YouTube'da Shodiyor TV kanalimizga ham qo'yamiz. Olsun, bilan teng qarishib yuringlar, bolalarni rohatini ko'ringlar, teng qarishib shularni to'ylarini ko'rib o'tirsa, vaqtlar to'ylar ko'rib o'tirsa, nasib bo'lsa. Yana bir bor tabriklayman do'stlar. Aybimdan birinchilari. Bolalarni rohatini ko'r, qizlarni rohatini ko'r, Xudoyim. Xudoni bergan yoshini ko'r. Do'stligimiz abadiy bo'lsin, safarimiz ko'psa ko'paysin, kamaymasin, Xudoyim. Allohni bergan yoshini ko'r, do'stim, tabriklaymiz. Umrlaring uzoq bo'lsin. Ortiqcha o'g'laring ko'p bo'lsin. Hammoq yaxshi kun bo'lsin. Otang yotganlari yorug' bo'lsin, opanglarni joylari jannatda bo'lsin. Sog'lik, salomatlik bo'lsin, umring uzoq bo'lsin. Cho'liqlaringni chiqarib bo'lsin, sana nasib etsin hammamizga. Yaxshi kun bo'lsin, uzibchiligimizni bersin. Umring uzoq bo'lsin. 50 gram solay. Muborak bo'lsin, yana 58 yosh muborak. Ya bugun do'stlaring, bolalaring davrasida seni xudo xohlasa shu 60, 70, 80, 100 yoshga kirganda ham shu har qanday bir chapon kiyib o'tirgansan, shu soqollarni o'stirib. Yana xudo xohlasa yana bolalarni shu o'tirib o'stirib yana Bolalarga ham rahmat. Buyog'ida xudo xohlasa rohatini ko'rasan. Rahmat. Nasib etsa bularni yana uyi joyli Rahmat. Yog'lov deydi. Yana olib qizlarni chiqarib yana voyaga yetirib o'tiribsan. Xudo xohlasa shularni xizmatini ko'rib nasib etsin. Yag'inda endi xudo xohlasa shu ortiqlarni, chovluqlarni, to'ylarni oy bilan birga ko'rib nasib etsin. Nasib etsin. Sog' bo'ladi, omon bo'ladi, orzu etsin o'zmasin. Hepimiz kamaymaydi. Bek qara, bek qara bunda. Daim. Daim. Uzoqqa cho'la. Umring uzoq bo'lg'ay. Sensiz yanarım, derdedarım, satarım, her nefes yolunum, kularsın kularım. Sensiz yanarım, derdedarım, satarım. Gözlerin gözlerime, yüzlerin yüzlerime, bak beni üzgünüme, yaraşır yarım benim. Gözlerin gözlerime, yüzlerin yüzlerime, bak beni üzgünüme, yaraşır yarım benim. Hep bilmem, tüm tümüne, kapkara gözlerime.